Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Oldingi darsimizdan davom ettiramiz. Oldingi darsimizda baza operatsiyasini o'tgan edik. Bu yerda azgina mana mana bu joyimizda to'g'rilashlar ketyapti. Demak, tarifimizni mana mana bu joyda 50 ming qilishimiz kerak bo'lgan ekan va kromka primoyda tarifimizni 96 minglik tarif bo'lish kerak bo'lgan ekan. Mana mana shularni to'g'rilab qo'yasizlar. Ana endi OK'ni bosaman. Ana endi stoimost zakazga kiraman. Ya'ni mana mantan statistik zatrat. Bu yerda mana uje men o'zgartirib qo'ydim, foyda mana ich chiqim, mashinaga oylik rasxod material, soliqlar, ya'ni naloqlar. Birinchisi mana mantan chiqimdan boshlaylik, mashinaga qanaqa qilinadi. Nomini berdim, policy class berib qo'ysangiz bo'ladi. Formulasi degan joyga mana plusga bosamiz. M0, ya'ni mana klassi materialda obshi deganda mana obshi M0 ga ko'paytirun 0,005 qilibman. Ya'ni material rasxodiga 5% kak yo'l kira haqini qo'shib yuboraman degani bo'ladi bu. OK'ni bosaman. Keliklar klassini ham qo'shib qo'yavera qoling. Buni manga bosaman, chiqam. OK. Manga bosib qo'yaman. Ana endi oyligini qanaqa hisoblaymiz. Oyligini klassini berdim. S1 da turib qolgan ekan. Kelinglar o'chirib yuboraman-da. Delete все, okey. Buni qo'shib chiqimga qo'shib qo'yaman. Formulasi, demak, M13 bo'lar ekan. Mana mana buddan qaraymiz. M3 degan mana kvadrat degan klass ochdim. Uning ichida obshi kvadraturasi turibdi. Ya'ni bir kvadratga 40 ming so'mlik material kak bo'libdi, turibdi. O'shani qo'yib qo'yganman. Hozir qanaqa qilingan? Tushunib olasizlar. Mana mana bu yerda ham yopib turib qoling. Baza materialovga kiraman. Bu yerda mana listovida obshi kvadrat degani bor, bilan tushuntirganman nima narsa qilishini. I bu yerga klass materiali degan joyga mana M1 bor, i M13 bor. Ya'ni M1imiz listovoy materialga ketadi i kvadrat. Kelinglar, mana mana shu tazgina xatolik ketar ekan, demak mana mana buddan o'chirib, kvadratni o'chirib yuborishim kerak ekan. Nu to'g'riroq listovoy materialni. Udalit. Mana manga bosam, okey. Buni qilganimiz sababi hozir materialda ham kvadrat qo'shyapti, ham mana listovoyda obshiga tushib ketib qoladi. Shuning uchun uni o'chirib tashadim. Okey. Mana endi yana bitta okeyni bosaman. Endi yana mana kirib olaman. Xo'p, rasxod materialni tushundik. Rasxod materialda bo'lishi rasxodlarni asvoid qoladi. Chiqimga qo'shib qo'yaman buni, bo'ldi. Soliq. Soliqki, demak, mana mana bunaqa formulada bo'ladi. Mana qo'shib turing. Ya'ni GO 0 ga GM 0 ni qo'shishimiz kerak. Ya'ni GO 0 imiz mana klass materialda hammasiga klass operatsiyasini qo'shamiz. Ya'ni bu yerda asosan narx ketayotgan, berilayotgan narsa raspilda, chipuda i kromkada bo'yapti. A bu yerda polni rasxodlar, kvadratlar hammasi shu yerda kirib ketayotdi. O'shalarni obshi itagosiga 14% kak nalog qo'shishimiz kerak deb olamiz. Bu kelinglar buni mamdoq qilsak ham bo'ladi. Ya'ni bizda formulamiz sal to'g'ri bo'lishi uchun bo'luv qilamiz 0,86 qilsak o'shanda taxminan to'g'ri chiqishi kerak. OK'ni bosaman. OK. Mashinalar qovursin. Foydamizga o'tamiz. Foydaga kiraman. I bu yerda mana 30% bunga qo'shib qo'yilgan deyapti. Nu kelinglar buni mamdoq qilaylik. Buni ham o'zgartirib yuboraman. Bulu 0,70 qilaman. OK. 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 Peshitat qilib ko'ramiz. Mana hozir eskiz nachinalarda turibdi. Da qilamiz. Narxi arzonlashishi kerak. Nu lekin qimmatlashib ketdi. Bitta modelimiz 14 million bo'lib ketdi. Xo'p, demak, mana mana bu foyda bilan oylik anaqanikini to'g'rilashimiz kerak, soliqnikini. Baza statistik zatratga kiraman yana. Xo'p, buni to'g'rilab qo'yishimiz kerak ekan. Bu oddiy turishi kerak ekan, ya'ni ko'paytiru 0,14%. Buni o'zingizlar bilib boshqacha qo'yib yuboraversangiz bo'ladi. Imini men qo'yib o'tgandiki bo'lishi shart emas. I mana mana buni ham to'g'rilab yuboramiz. Kelinglar 35% bo'lsin deylik baribir. Okey, okey. Peshitat qilamiz, da qilamiz. Mana uje doholisi narxi to'g'ri bo'lib chiqdi, ya'ni tovar o'zining turish narxi mana
3 milyon 290 tonu 3 milyon 300 deylik bu da obşi kvadratta mana mantıqani ko'raylikchi obşi kvadrat shaqlari ham shuning ichiga kirib ketyapti 906 ming so'm shu narxi ichiga kirib ketyapti 3 millionni ichiga и стоимость работы да бу yerda кромка прямой кирип кетиватты мана бирлик кромканики бирлик кромка авали иккилик кромка прямой 04 анака прямой и бу yerdan мана распил и роверлар кирип кетиватты и мана мана бу yerda хдф распил ҳам бор экан булар мана мана шулар кирватты стоимость заказа да бу унда общий бум билан буни қўшилгани и мана машиналар мана чиқимлар ҳаммаси қўшилгани Şuradan kep çıkıradı. Tablice vıxıdını form kılaman. Bana bunge basıp. Yakı yana basamızı. Mamge basıp. Hop faydaya basamız. Yazamız. Kopya alıp bir yakı kopyamız. Okey. Yana bunge basamız. Bunge bastırıp çıkımı kopyamız. Tak bundan kopya alıp bir yakı kopyamız. Okey, okey, okey. Tak an indi mamdan kursiye fayda çıkıma. Hamasını adilini kılıp çıkazıp berdi. Mana mana shu tartibda o'zingizlar qanaqadir mana sifralarini o'zgartirib o'zingizlarga moslab chiqazib olsanglar bo'ladi. Men 7 soatda taxminiy tayyor bo'lishi, minimalniy kalitsiya rabochiy, maksimalniy 6 deylik, ya'ni shu yerda hammasini ko'rsatsa bo'ladi. Qachon ketish kerak, hammasi mana yozilgan. Ba'zi smetanimni mana shu qisqacha tanishib chiqdik. Keyingi darslardan уже raspil bo'limiga o'tamiz. Raspilga qanaqa tayyorlanadi? Raspilni nastroykalari o'shalarni ko'rib chiqamiz. Bu smeta bo'limida yana qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, o'sha Telegram guruhimizga yozasizlar. Tushunmagan narsalar bo'lsa, o'sha yerdan ko'rib, tushuntirib beramiz. Shu bilan bu darsimiz tamom bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.